arena bahodir jalolovni qo'llab quvvatlyapti biz omad tilaymiz yurtdoshimizga menimcha u jangni muddatidan avval yakunlash uchun harakat qilsa kerak jalolov ketdi boshlandi hozircha kutish holati ring o'ylab o'z uslubida nuqtani o'zgartirgan holatda yurib boryapti jalolov o'zi uchun qulay pozitsiya poylaydi sekin asta boshladi mana o'ng qo'l jeblar bitta yuz qismiga bitta tanaga endi sezilarli zarba emasdi bu hali jalolov turishni holatni o'zgartirib chap qo'l zarbasi chalg'ituvchi harakatlar abroriddinov esa biladi baribir jalolovga qarshi yosh ham ancha kichik tojikistonlik sportchida. har qanday sportchi bahodirga qarshi bugungi kunda baribir hadik bilan jang qiladi jalolov bir daqiqa ortda qoldi hozircha ustunlikni belgilovchi keskin hujumlarini amalga oshirmadi jalolov va sekin temp qo'shmoqda chap qo'l zarbalari bilan himoyani ochib olmoqchi jalolov Bittikda ikkita o'ng qo'ldagi jeblarni ham ko'rdik tojikistonlik sportchi esa himoyaga zarba bermoqda jalolov qarshi emas kutib olishga e'tibor bering ishora ham qilib qo'ydi raqibga jalolov chap qo'lda boshladi ketma ket zarbalar jalolov yana zarbalar chap qo'lning o'zida bir qo'lda hal qilmoqchi bahodir muvozanat yo'qoldi burchakda yo'q ayadi hozir e'tibor bergan bo'lsangiz shunchaki bahodir jalolov yengil zarbalar bilan raqibni yana markazga chaqirib oldi bosimni oshiradi jalolov hammasi ijobiy tarzda kechmoqda yurtdoshimiz uchun lekin muddatidan oldin yakunlasa kerak baribir jalolov mana yani zarbalar tanaga ham esdan chiqarayotgani yo'q yok, variativlik ko'rsatmoqda jalolov faqat yuz qismiga emas tanaga ham bir nechta zarba bor unda. Yana o'ng qo'lda endi boya chap qo'l bilan ketma ket zarbalar bilan kirib borgan eda tana harakatlari jalolovda birinchi raundning yarim daqiqadan ko'proq vaqt qolyapti yakunigacha abroriddinov biroz oldinga siljidi lekin xavfni sezib turibdi katta ko'lamdagi xavf borligini sezib turibdi oldinda. shuning uchun ham ochilib keta olmayapti tojikistonlik sportchi agar jalolovdin boshqa raqib bo'lganda, boyagi mo'g'ilistonlik sportchiga o'xshab raqibning o'sha jismoniy ko'rsatkichlarga biroz e'tibor qaratmagan holatda oldinga borardi lekin hozir tojikistonlik sportchining eng asosiy vazifasi himoyani unutmaslik bo'lib turibdi bu sezilyapti ikki qo'l ham yuqorida birinchi raund yakunlandi jalolov tomonida ustunlik menimcha chunki o'sha ikkita shturm aynan birinchi raunddagi ustunligini belgilab berish uchun yetarli bo'ldi jalolovni bitta vaziyatda raqib muvozanatdan ham chiqqan edi menimcha bahodir jalolov ko'plab yurtdoshlarimiz <laughs> bu jangni ko'rishni xohlaganini bilib oxirigacha bosimni ushlab turmadi mana mana shu yerda e'tibor bering muvozanatni yo'qotdi ringning chetidagi uh, o'sha kanatni ushlashga ham majbur bo'ldi arqonni murabbiylar esa tushunmayapti muddatidan oldin yakunlab qo'ymoqchimi yoki bu yerda nima qilish haqida bosh qotiryaptiyu lekin nima qilishni bilmayotgan odamlarning qiyofasi ko'rindi hozir beshu nol birinchi raunddan so'ng hisob jalolov foydasiga. ikkinchi raund yana markaz egallandi biz tomonimizdan muhammad abroriddinov oldinga boryapti jalolov esa aynan uni tortib olmoqchi o'z tarafiga sekin asta hujumlar qo'shilyapti jalolovdan jeb hozircha juda yam kuchli emas mana boshladi jalolov o'ng qo'lda himoyani ochib chap qo'lda qo'ldauli zarba tayyorlayapti ortiqcha kuch sarflayotgani yo'q hozirgi yurtdoshimiz xotirjam jalolo xotirjam jang qilmoqda himoya ham o'z o'rnida raqibni juda mensimay ham qo'ygani yo'q jalolov imkon bermoqda qisqa masofa jalolov ketmagi zarbalar tanaga boya biroz oldin boshga zarba yo'llagan edi yana tanaga ikkilik zarbasi yana ikkilik zarba sekinasi taqibni boshladi qisqa masofaga kirib oladi jalolov hozircha faqat tanaga chunki ikki qo'l boshga ko'tarilgan raqibda bu ochib olish uchun qilinayotgan harakatlar raqs jalolovdan muxlislarning ya'ni o'zbekistondan borgan muxlislarning o'sha kuyini tanib oldi jalolov e'tibor buksda bo'lsa ham jangda bo'lsa ham mana bunday zarbalar ham yo'llab turibdi kuchli tarzda jalolov ikkinchi raundda ham ustlibu tomonda ko'p zarba bermagan bo'lsa-da, raqibga ham qo'yib berayotgani yo'q yarim daqiqadan ko'proq vaqt bor jalolov balkim hujumni tezlashtirib yuborar mana o'sha holat yon tomonlama ikkilik va ketma ket seriyalar jalolov to'g'ridan to'g'ri chap qo'l zarbasi va hisob ochilmoqda endi so'ramoqchi edim o'zi hisob ochiladimi yoki yo'qmi mu dean murabbiy esa ah, oq sochiqni otadimi nima qilmoqchi hozir tugatib qo'ymang bahodir atayin cho'zyapti bo'ldi bo'ldi ah, oq sochiqni murabbiy ko'rsatdi jalolov esa menimcha o'sha nokaut tayyorlayotgan edi judayam xotirjam tarzda g'alaba qozondi yurtdoshimiz. birinchi bosqichda mana shunday tarzda o'tyapti yarim finalga yo'l olmoqda bahodir jalolov qozog'istonlik sportchining murabbiylari va o'zi jang qilishdan bosh tortdi katta ustunlik bilan ringda harakat qildi jalolov va g'alabani o'ziniki qilib oldi qiyinchiliksiz hech qanday kuch sarflamadi deyishimiz mumkin keyingi bosqichda esa mezbon sportchi bahodir jalolovga raqib bo'ladi xitoylik <imitation> danabiyeki bivuzi jalolobning raqibi bo'ladi biz esa hozir rasmiy qarorni kutamiz e'lon qilinadi va jangdan highlightlarni ko'ramiz chunki kamroq bo'lgan jang albatta bahodirning zarbalarini qayta qayta takroran ko'rib olishimiz kerak bu ishtirokning boshlanishi o'ylaymizki finalda ham mana shunday ishonchli g'alaba bizniki bo'ladi biz tomonda bo'ladi referiyning jangni to'xtatish natijasida deyilyapti lekin aslida birinchi raunddan so'ng murabbiy va sportchilar ham tojikiston tomonida jangni davom ettirmaslik kayfiyati ko'rinib turgan edi va qolaversa hisob ochilgan vaziyatda etibor bering jalolofa qanday munosabat albatta hamma hurmat qiladi uni barcha raqiblar murabbiylar ham jalolif balkim unga nimandir o'rgatib qo'yar tojikistonlik sportchiga hali yosh xullas referiy hisobni ochgan vaziyatda ham murabbiy oq sochiqni ko'rsatib qo'ydi sportchi esa tojikistonlik sportchi muhammad abroriddinov qo'lini mushlarini ko'tarmadi bu esa jangni davom ettirmayman degani